Bu nimasi? O'zingizga oro berguncha mamitlarni yig'sangiz bo'lmaydimi? Xonani ahvolini qarang. Shunda mana shu xonadan chiqib o'tib ketayotganingizda yig'ib ketsangiz bo'ladi-ku, unda to'g'rilab. Oyijon, men ham nima qilay? Charchab ketdim. Yashashga haqqim bor-ku. Shu nevaralaringiz yoyib ketishadi. Kelaman, yig'ishtirib ketaman, yana yoyishadi. Mandami ayb? Ulgurolmay qoldim. Hozir shuni yig'ib qo'yaman. Arzimagan narsadan urush chiqarasiz. Arzimagan narsadan meni chiqishtirmaysiz. Jonimga tegib ketdingiz. Tilingiz 10 qarich. Qachon qarama gap qaytarasiz menga? Borib endi shu gapni o'g'lingizga aytib yana yomonlaysiz de meni, oyijon, yomonotlik qilib. Men hozir o'g'limga tushib hammasini aytib beraman. Mana endi ko'rasiz. Ayting oyijon, ayting, men ham hozir tushib aytib beraman hammasini. Voy Muhammad Amin, xotinning jonimga tegib ketdi. Bu bilan yashab bo'lmaydi. Tez javobini ber. Gap qaytargani gap qaytargan. Tili 100 qarich. Oyizlar nuqurmandan ayb topganlari topgan. O'tirsam o'poq, tursam so'poqman. Men oyizlar bilan bitta uyda yasha olmayman. Bitta odam ikkita odam bilan urushsa nima bo'ladi? Haligi ikkita odam bitta odamni may qilib qo'yadi. O'ldirib qo'yadi. Sizlar meni o'ldiryapsizlar. Meni o'zi shundoq ham ko'chada tashvishlarim, muammolarim juda ham ko'p. Uyga kelganimda halovat sezgim keladi. Lekin sizlarni bu mayda-chuyda narsalarni ustida qilayotgan janjalinglarni ko'rib turib, men yana battar ezilyapman. Nimaga men sizlarni nafsinglarni deb turib qilayotgan janjalinglarni ustida aziyat chekishim kerak? Onamni yonini olay desam, bu yoqda Alloh bergan omonatim turibdi. Ayolimni yonini olay desam, bu tarafda jannatim onam turibdi. Meni ikkita jarroh orasida qoldiryapsizlar. Bitta erkakni tobutini 10 ta erkak ko'taradi. Lekin o'sha erkakni o'ldirib tobutga tiqish uchun bitta ayolning o'zi yetadi. Ammo sizlar ikkitasizlar. Mayda-chuyda narsalarning ustida janjal qilishga hayo qilinglar. Baribir bir kun emas, bir kun hammamiz o'tib ketamiz.